Hozirgi kunda yarim yalang'och kiyinadigan qizlar ko'payib ketdi. Bizning paytimizda unaqa emasdi. Sababi bizning paytimizda kiyimlar ancha arzon edi. Bizda keyingi xabar. Men yaqinda ishga qatnash uchun Spark sotib oldim. Endi ish topishim kerak. Qaydan topaman? Doimo shim kiyib yuradigan ayol bir kuni ko'ylak kiyib chiqsa, bolasi "Vay oyijon, siz qiz bolamisiz?" degan ekan. Kuni kecha zam ministrning ikkinchi xotiniman degan ayolning videosi muhokamalarga sabab bo'ldi. U aslida kimning xotini? Zam ministrlar shu masala yuzasidan yig'ilish o'tkazishdi. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Xo'p. Qani boshingizni ko'taring, hurmatli Niyozov. Xo'p, yig'ilishdan maqsad, sizlarni chaqirishimdan maqsad dolzarb mavzu, mana bir hafta oldin chiqqan video. Bildinglar, zam ministrining xotiniman deb chiqib hammaga jar solib, butun zam ministrlarni uyga kirolmaydigan qilib qo'ydi. Xo'p, bitta gap. Endi boshqa vazirlik bilan ishim yo'q. Endi o'zimizligini hal qilaylik. To'g'risini aytinglar faqat. U kimning xotini? Agar kimniki bo'lsa aytinglar, bunaqa qiynalib yurmaylik. Farhodjon, qani? Endi bizni ayolimiz bor, to'g'risi ikkita ayolimiz bor, lekin ikkalasi ham dombog'da. Unaqa ozg'in kichkina emas. O'shanga men ham hayron bo'lib turibman-da, kimniki ekan. Bormisan, bor-da ayolimiz. Sizchi? O'sha video tarqalgan kuni men viloyatda safarda edim, komandirovkada edim, Surxondaryoda. Shuning uchun bilmayman. A siz komandirovkada bo'lsangiz, a ikkinchisi shu yerda bo'lgan-ku Toshkentda. Ha? O'sha uyimizda janjal boshlandi o'sha video tarqalgandan keyin. Ana. Ikkinchisi meniki emas u. Ha, unda kimniki? Lekin o'sha bizning uyimizda janjal boshlanishiga sabab bo'ldi. Shundoq viloyatdan kelyapman, Surxondaryodan tandir go'shtlar olib kelyapman, ayolim bilan bir o'jin qilamiz, romantika qilamiz deb. Ha, tez-tez komandirovkaga ketayotgansiz. Bildim. Sizni xotinchangiz hayla videosi chiqdi deb kutilmaganda yemagan somsamga pul to'ladim. Qulibnay kelib tegdi keyin. Mana. Nima bo'ldi? Qulibnay bilan urdi xotin mana bu yerga. Qarang. Mana. Qulibnayga ko'z ko'karadimi? Ishonarli gap gapiring. Qulibnay bankada ekanda. Mana, ulgurgan ekanda bankaga kirishga. Ana endi shu bilan shunday o'tiramiz. Ha. Demak, meniki emas. Qani? Shuhratjon, siz nima deysiz? Endi, hurmatli boshliq, meni hech kimdan yashiradigan sirim yo'q. Bilasizlar. Bizda 3 ta. Demak, sizning xotiningiz. Demak, u ham 3 ta. Endi aytayapman. Meni hech kimdan yashiradigan sirim yo'q. Bizni xotinlar mana akam aytganidek hammasi polvon sifat, salovatli kelishgan. Polvon, ha? Qishda ishsiz, yozda soyasi tegadi. Eng achinarlisimi, quvonarlisimi bilmadim. Akalar, boshliq, bu uyga bora olmasligimizning sababi uchalasi ham hammasi o'zini prinsipman deb bilar ekan. Aha. Ozg'ingina mana qiltiriqina bo'lsa ham ishni boplab qo'yganlar. Ja, xotinlarni maqtayapsiz, sotasizmi deyman? Yomon qilasiz. Ha, siz ham yomon qilasiz-da. Xo'p, mana so'z endi kelib, aylanib menga keladigan bo'lsa, bularni hammasi biladi, xabari bor. Ishxonani ham xabari bor. Men ko'p xotinlikka qiziqmayman. Ha, xabarimiz bor. Sergildagi uychangiz, qizilmali bucha. Ish bilan band bo'lib mana bir haftadan beri uyga bormayamiz, Sergelida uchastkada yapsiz. Men o'tayotganni ichimdan o'zim bilaman. Men mahallaga kirib borgani uyalib qoldi odam. Ha, bo'ldi, bilamiz. Hammasida xabarimiz bor. A, tagiz namligi uchun mana ofisda yotibsiz bir haftadan beri. Yo'q, unday demang. Men zavjamga xiyonat qilmayman. Ular sadoqatni sizdan o'rgansin. Bu yoqqa turib ham bekor o'tirganim yo'q. Ijodlar qilyapman. Bular shaxmat o'ynab o'tirib, men ijod qilyapman, she'rlar yozyapman hozir. Eshitaylik. Ochilmagan qirralar ketyapti. Qani? Eshitasizlar. Qani bitta zo'rdan? Qani? Ko'chada ayollar mashina minar.
bilmeysen ularni otini qoidani buzib haydasa to'xtatsang bo'lib chiqadi zaministrni xotini. Gap yo'q, Ahadqayim bo'lib keting. Bir hafta bu yerda qolib Ahadqayimda she'r yozadigan bo'libsiz. Yana bir hafta qolsangiz kinolarga tushib eng qimmat aktyor bo'lib ketsangiz kerak. Aytganday Ahadqayim deganday. O Ahadqayim chiqib olib ertasi kuni bu aktrisa rolida shunaqa so'zlar bor edi, shuni takrorlab ketayotganda gay to'xtatganda obrazda aytib o'rgan dedi. Mana shuni rahbariyatga ruka chiqsak bo'lmaydimi? Ana shu gapni biz boshliqlarga, rahbarlar, o'zimizni rahbarlarga tushuntirsak bo'ladi. Xotinga tushuntirib bo'lmaydi boshliq. Uydagi rahbarlar tushunmayapti buni. Xotinlarga tushuntirib, bular hammasi aytib bo'lgan o'sha gaplarni. Rahbar o'zi sir bo'lmasa nimaga qolyapsiz o'zi? Bir haftadan beri ishxonada yuribsiz. Bir haftadan beri ketmaysiz. Yo'qqa gandiraklab o'tasiz, bu yoqqa o'tasiz. Hech ketmaysiz. Endi men qaralaring. Menga una qaramanglar, tushunarlimi? Birinchidan menda ham yo'q emas bor, lekin yolg'izlikda katta bo'lgan. Unaqa qaynukam yo'q meni. Tushundingizmi? Siz bitta to'g'ri chiqgan ekansiz-da. Ha, yolg'izdan tanlaganman. Xotin tanlashda adashmabsiz. Ey, keyin bizniki unaqa kaltagin emas. Bo'y uzun, qad qomat kelishgan, didam bor-da. Keyin emas. Xullas shu. Keyin bu yoqqa qolayotganining asosiy sababi gap bu ikkinchi xotin yo u bir narsada emas. Qo'rqmayman xotinimdan. To'g'risi, luboydan qo'rqmayman. Men shu yerda ish bo'lsin. Foydam tegsin deb tilim bilmasdan shu yurtimizni rivojlanishi uchun shu yerda fidoilik bilan chumoliday qolib ishlayapman. Qarang-a. Boshliq 20 yildan beri shu mansabda o'tiribsiz. Nimaga endi bir haftadan beri mehnat qilgingiz kelib qoldi fidoilik bilan? Hay endi shu oxirgi bir haftada qandaydir bir odam jo'shib ketdi-da. Ey, men qaraylar, bitta ish qilaylik. Kimdir bo'yniga olsin shu masalani. Qolgan hamma zam ministrlar qutulsin shu ishdan. Shunaqa qilaylik. Shuhratjon bo'yniga. Shuhratjon ola qoling mayli. Ustoz xotin. To'rtta bilinmaydi. Bilinmaydi. Sho'rt tomoni qibla deb yuraverasiz. Ketaylik biz. Yo'q, men yo'q demasdim. Lekin to'g'ri tushuninglar, yemagan so'zimga pul to'laydigan odatim yo'q. Oho. Uchtasini yeb qo'ygan somsan. Endi uyaltirmang boshlaydi yoshligimizda. Xo'p. Farhodjon. Bo'yningizga olasizmi? Yo'q, men ola olmayman bo'ynimga. Shu ikkalasi yetadi menga. Obbo. Xolmurodjon, labbay. Bu yog'i ham bitta ko'karadi o'tib ketadi. Yo'q, bitta ko'kargani yetadi. Agar bu yog'i ham ko'karsa, meni ustimdan gul ko'karadi. Chida olmayman buniga. Obbo. Bu ishni qila olmayman, qo'ying. Elbekjon. Men endi meni bilasizlar. Ayollarga unaqa qiziqmayman, to'g'risi. Xabarimiz bor. Endi o'zlaringizga bo'yningizga oling. Faqat uchastka qilasiz. Shuni bir yo'lini o'ylab topaylik, Boshqa bir yo'lini topaylik shuni. To'xtanglar. Bitta fikr keldi. Bitta fikr keldi. Zo'r fikr. Ana u qorovul Rahimjonni olib kelingda. Xo'p bo'ladi. Chaqiring, gap bor. Tezlashtiring. Tezlashtiring. Bo'lmasa bo'yiningizga qolib ketadi. Semerasini tugatib, chaqirtiring. Zo'r yo'li bor. Ey, butun zam ministrlarni hozir qutqaramiz. Mana o'rtoq boshliq. Qanaqan eshikni oldidan qaytarib kelyapman. Xo'p, Rahimjon qanday bo'layapti ish? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, rahmat. Xullas, ukajon, sendan bitta iltimos. Bizni bitta poddershka qilib berishing kerak. Butun zam ministrlarda hayoti hozir seni qo'lingda. Ana u chiqib ketgan videoni ko'rding-a, ikkinchi xotin haqida. Ha, kecha ko'rgandim, ha. Ha, rahmat senga. Xullas, bunday qilamiz ukajon. Uylanmagansan-a? Ha, yo'q, hali yoshmiz u. Ha, uylanmagan bo'lsang, xullas, sendan iltimos, hamma zam ministrlar nomidan so'rayapmiz. Ukajonim, shunday chiqasanda bitta video qilamiz. Bu meni xotinim edi, vazirlikda qorovulman. Bir erkalik qilib, xotinim bilan kelishib shu ishni qildik. Aslida menman. Shu videoni usta turgan deb bitta video chaqib berib yuzinga bijir-bijir qo'yamiz. Yo'q, bijir-bijir shart emas. Uylanmagan. Xudo xolasa uylansang to'yinga Michael Jackson olib kelaman. Mana. Akan qaragay. Qara. Ey, to'yxona o'zim ko'taraman. Ey, xarajatiga ham turib beramizmi? Ey, bitta. Rahmat. Diditcha bizdan. Ha, ana. Igrushka magazindan bitta mashincha olib boraman. Zo'r boraylik. Bu yoq qanaqa bo'larkin, ha? Ey, zo'r bo'ladi. Oyligingni ham ko'tarib, hammasini zo'r qilib beramiz. Tushunarlimi?
Xushxurajon, siz chiqarib, zo'r qilib oling. Hamma videoni tarqatib yorib, o'zimiz ham uyga tarqalaylik endi. Xotinlardan suv ichib olaylik. Darhol hamma ijtimoiy tarmoqlarga tarqatinglar. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Tun uz, Modering uz, Balgarski uz, hamma yoqqa chiqaringlar. Boshliq, ha, haqiqatan kallangiz ishlaydi. Endi kalla bo'lmasa boshliq bo'lamanmi? Qani, hamma uyiga. Xotinlarga syomkalarni ko'rsataylik, ketdik.